Zehni o'tkir bu bolakay 1946-yil 20-avgustda Toshkent shahrida tug'ilgan. Yoshligidan tabiat manzaralarini qog'ozda muhrlab, bog'chadagi do'stlariga ham rasm chizib berishni xush ko'rar edi. Maktabda o'qib yurgan davrda chizmachilik fani o'qituvchisi uning bu iqtidorini sezib, biror bir san'at turi bilan shug'ullanishi kerakligini maslahat beradi. Ustozining gapiga kirib 1953-yil bu qobiliyatli o'quvchi naqqoshlik to'garagiga qatnashishni boshlaydi va bu san'at turi uni butunlay o'ziga rom etadi. 1963-yil bu g'ayratli yigit o'z hunarini rivojlantirish maqsadida Binkov nomidagi Respublika rassomlik bilim yurtida naqqoshlik bo'yicha ta'lim oladi. Talabalik davridanoq ustozlari bilan birgalikda madaniyat saroylari, muzey va restoranlarni bezashda ham qatnashgan. Naqqoshlik va arxitekturaning bir-biriga uzluksiz bog'liqligini o'z vaqtida anglagan bu ijodkor Toshkent Politexnika institutining arxitektura fakultetiga ham o'qishga kiradi. Ushbu sohada yaxshi natijalar ko'rsatib, Toshkent bosh loyihalashtirish institutida loyihalovchi arxitektor sifatida ham faoliyat yuritgan. Biroq bugungi kunda ko'pchilik uni mahoratli naqqosh deb biladi. Qo'li gul usta to'qimachilik madaniyat saroyi, Istiqlol san'at saroyining tantanalar zali, Timuriylar tarixi davlat muzeyi, Eski Juvada bolalar ijodiy markazi va boshqa 100 dan ortiq me'moriy inshootlarni nafaqat mamlakatimizda, balki xorijda ham bezashda ishtirok etgan. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni O'zbekiston Badiiy akademiyasining oltin medali sovrindori, O'zbekiston san'at arbobi, arxitektor, naqqosh Anvar Ilhomov. Anvar aka, ustaxonangizni ko'zdan kechirib, qadimiy nafis naqqoshlik san'atini tomosha qilib, mana bunday go'zal tokchalarga razm solib, xuddi o'zbek ertaklariga tushib qolgandek bo'ladi kishi. Asrlar davomida saqlanib kelayotgan bu go'zal san'at asarlarini o'z qo'lingiz bilan yaratayotganingizda nimalarni his qilasiz? O'zingiz ham hayratlanasizmi? Agar albatta, o'zimni ishim o'zimga yoqadigan bo'lib chiqsa, go'zallik insonning psixologiyasiga juda katta ta'sir qiladi. Bir tanishim bor edi, bu islomiy ilmdan ancha ilmli odam. Shundan men so'raganimda, nimaga inson go'zallikka intiladi? Chunki o'y quradi, uni ichini go'zal qilishga harakat qiladi, go'zal kiyinishga harakat qiladi. Nimaiki bo'lsa, atrofidagi hamma narsani go'zallikka harakat qiladi, to'g'rilashga. Bilmaysizmi, inson jannatdan chiqqan, jannatning go'zalligini qaytaraman deb harakat qiladi deganidilar. Anvar aka, e'tibor berdimki, mana bu qadimiy ko'rinishdagi tokchalar hozirgi Yevropacha ta'mirlash uslubida ham tez-tez qo'llaniladi. Faqat zamonaviy ko'rinishga ega, lekin o'sha vazifani o'taydi. Ya'ni suvenirlar, sopol idishlar qo'yiladigan joy, to'g'rimi? Bu juda qadim-qadimdan qilib kelinayotgan kosomon deb ataladi. Milliy interyerlarimizda chunki devori nima bilandir to'ldirish kerak bo'lgan. Misol uchun, masalan, Yevropalarni olsak, ular kartinalar bilan bezashgan. Bizanikilar gilamlar, yo'qsa palaylar ilishgan. Palaylar ham shunaqa bir go'zallik beradiki, hozir zamonaviy arxitekturalarda uchrayapti. Palaylarni agar olib, hozir ilgariga o'sha qator hammasini to'ldirish shart emas. O'sha palayni yaxshilab chiroyli romkaga solib shunday ilib qo'ying, bunaqa go'zallikni ko'rmaysiz boshqa yerda. Arxitekturalarda ham ko'p detallar, bizani arxeologik topilgan buyumlarimiz hozir u yerda rivojlanganligini ko'ramiz. Tamaddun bizdan kelib chiqqanligiga yana bir bor amin bo'ldik. Naqshlarni ham o'zingiz chizganmisiz? Buni kulol do'stlarimiz sovg'a qilgan. Lekin bitta xato qilishgan. Pelani ichiga narsa chizish yo rang berish kerak emas. Shunda sizni choyingizning rangingiz chiroyli ko'rinadi-da. Anvar aka, har bir san'at turi o'zgacha murakkab, lekin naqqoshlik san'ati insondan o'ta sabr-toqat, qunt, bag'rikenglikni talab etadi. Nazarimda bu san'atga faqat og'ir bosiq yigitlar qo'l ursalar kerak, to'g'rimi? Naqqoshchilik birinchidan yoshi ulug' bo'lgandagi o'rganish juda qiyin. Misol uchun to'garakka borganimizda biz 15 kishi borganmiz. Shundan bor yo'g'i bitta men qoldim naqqosh bo'lib. Yoshligini o'zida uni sabr-toqat bilan borgandan keyin unga odat tushiga kiradi.
Shu bilan birga bu san'atga mehr qo'ygan insonlarda vatanparvarlik, millatparvarlik hislati jo'sh urib tursa kerak deb o'ylayman. Chunki ular kerak bo'lsa xorijda ham o'z qo'llari bilan kichik vatan yaratishga qodirdirlar, to'g'rimi? Albatta. Bir paytlar Yevropa bo'ylab sayohatga chiqqan O'zbekiston teplohodini shu gapimga misol tariqasida keltirsangiz. Ha, bu 76 yil edi. O'sha paytda 15 ta respublika bo'lgan, hammasini teplohodlar bo'lar ekan. Shunda O'zbekiston teplohodi ham bor. O'sha paytda Odessada turgan ekan paroxod, ta'mirlash ishlari ketayotgan ekan. Shunda bizani ham o'sha yerga taklif qildi. Biz 4 kishi bo'lib bordik, boshman bosh bo'lib. Dam oluvchilar o'tiradigan bir restoranchasi bor, barlari bor. Men eskizlar tayyorlab, hammasini o'sha yerda tasdiqlangandan keyin, ularga yoqqandan keyin hammasi milliy. Ishlarini qibirdim. Ayrıqsa Verg degan kapitan bor ekan, juda o'zbek xalqini, millatini urf-odatidan tortib, oziq-ovqatdan tortib, jonidan yaxshi ko'rar ekan. O'shaning uchun bu yerda ishlangan 8 qirralik bir stolni naqshlarini o'zim ishlagan edim, shunga sovg'a qildim. Hech esimdan chiqmaydi, qo'yib qo'yib, ko'rib o'tirib, buni insonlar yaratmagan, buni jinlar yaratgan deydi. 15 ta respublikaning teplohodi bo'lsa, eng ko'p chet elga chiqadigan biz O'zbekiston teplohodi. Ayniqsa anglichalar, nemislar juda ham yaxshi ko'rar ekan, sababki bizni oshlar, sho'rvalar, somsalar, uning ustiga deydi, bizani milliy kiyimimizda kiyilgan qizlarni xizmat qilishi, ichkariga kirganda hali qizil ranglarda ishladim u dedi. Endi o'zimga ham yoqqan edi juda, endi go'zal edi. O'sha muxtilarda ishlangan ishlarni ko'rib hayron qolishar ekanda endi. Ishingiz yakunlangach sizga yana ish ham taklif qilishgan u yerda. Botsman bor, o'sha kapitan mehmonga taklif qildik. Men endi albatta choxona palov qibirdim ularga. Oshiga bo'lgandan keyin aytdiki, senga bitta taklif bor dedi. Aytdim, qanaqa taklif desa? Agar xohlasang dedi. Biz 2,5 oydan keyin shu yerdan dedi, Italiyaga qarab ketamiz dedi. Bir yilga xohlasang, men bilan kontrakt tuzgin dedi. Bitta osh qibirasan peshinga dedi. Qo'rqma dedi. Hamma kerakli narsalarni to'g'rashadi, tayyorlashadi. Sen faqat qozon tepasiga kelib pishirasan dedi. Qozonni yopasang ketasan, boshqa ishing bo'lmaydi dedi. Palon chislida Sochidan dedi, qo'zg'alamiz dedi. Shunga yetib kelsang dedi, olib ketaman dedi. O'yga keldik. Ota-onaga aytib, shunaqa taklif bor, bormoqchiman desam, otam aytdilar. O'yindan qancha uzoqlashsang, shuncha tomir uziladi dedilar. Onam xafa bo'ldilar. Bir yilga endi ketish kerak u yoqqa dedi. Nasihat qilishgandan keyin bu taklifdan voz kechdim. Kasbingiz orqali bir qator mamlakatlarda bo'lgansiz. Xorijliklar ishingizga juda katta qiziqish bildirishadi. Shu o'rinda so'ramoqchi edim, hozirgi kunda qaysi davlatlar tomonidan o'zbek naqoshlik san'atiga talab va hamkorlik bo'yicha takliflar tushmoqda? Yevropa ancha qiziqadi bizning ishlarimizdan. Ayniqsa yog'och o'ymakorlik, naqoshchilik, matoda ancha qiziqishadi ular. Xalq amaliy san'ati hamma turi bilan qiziqishadi. O'zim ham ko'p davlatlarda bo'ldim. O'sha Yevropada yoki bo'lmasa Misrda, Xitoyda, o'sha Pekinlarda ish qildik. Ko'proq restoranlar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa ularda muzeylarga bir taklif qilishadi. Masalan, Misrda meni bir paytlar taklif qilishdi restavratsiya masalasida. Chunki restavratsiyada ishlaganman. Nemislar juda ko'p taklif qilgan. Masalan, Ganover degan o'sha Germaniyaning shimol tomoni shu yerda taklif qilishgan. Bu yerda eskiz tayyorlab olib bordim. Sababki, u yerda bir juda katta pavilyon bor ekan, shu pavilyon ichida 11 ta shunaqa restoran joylashgan. Masalan, juda ko'p davlatlarni milliy taomlari sotilar ekan. Arxitekturani tanishdik, milliy narsa qilamiz endi bu yerda, Turkiston deb nom qo'ymoqchi. Shu mana valiy joyda ozgina milliy ishlarni qilindi. Kerakli masalan, barlarini o'zim chertojlarni tayyorlab beryapman. Undan tashqari o'zim naqshlarni qo'yatman.
Kere bolsa hali lustralarni tanlab otman. Bu interyerda nimaiki qo'lladigan ish bo'lsa, hammasini qilyapman. Oxiri menga yetishdiki, reklamani qibira olasanmi dedi. Aytdim, albatta reklamaga eskizlarni beraman. Eskizlar tayyorlab berdim. Menu ham qibira olasanmi deydi ishdi. Aytdim, qibiraman dedim. Keyin hali menuni qilib, tovosi, tovon rasmini chizib, atrofiga naqshlar qilib, hali menudagi tayyorlab berdim. Chizib o'tirsam, eskiz qilib oldimga keldi dedi. Niye bir şeyler yapıyordu? Ben dedim ki, düşünmeyeyim, hani Ferişteyim de otmadı. Şuna kalsa bir tercümançını alıp gitti. Sonra gün bu oğuzu, kasbı ne madı buna dedi. Çünkü hayran bu dedi, proyektem tayarla otman, nakışam kovatma, başka işlerim kovatman dedi. Ahire hocayın oğuzu gitti, ben de teklif kırgazdı. Avrupa işlerini kılavlasam mı? Dedim, bir emalar. Haklı gel, Nersey'ni alıp gidin dedi. Uşandan zor kılıp tayarla veremem dedim. Nemislerde kol buna işler yol hesaplayan buladı. Hamması teknik ekotip getirilgen. O yüzden için kol buna yaratılırken narsalarını ciddiye kurbat kılışan dedi. Aileyizi alıp geliyor, maçta işleyin dedi. Ben 20 gün komandörüp gitken dedim o yüzden. Halk ustalar uyuşmazdan. 91. yıl. Ertalep işe borsa, Nemisler kolu da gazete. Burada şunaka haber geldi. Müstakillik oldu dedim. Otta 11 restoranından 10 tane restoranda devletti bayrağlar kok koyuluyordu. Da. Ertesi gece çıksam bizi bayrağını yılvattı. Şimdi gözümde yaş aldı. Kobil boşaş bir tutuyor tamam. Chetelliklar san'atingizni qadrlar ekan, sizni esa xorij safarlaringizdan nima hayratga soladi? U yerdagi me'moriy inshootlarni tomosha qilganingizda qanday fikrlar xayolingizdan o'tadi? Masalan, shu Malayziya borganimda, o'sha Kuala Lumpurda. O'sha shaharlarni tanishdim, shahar qurilishi bo'yicha-da. Lekin o'tdagi qurilayotgan imoratlari go'zal, zamonaviy. Biri ikincisiga o'xshamaydi. Endi mana bilan birga yurgan arxitektor shunaqa faxrlanib, bizni nazarga ilmiy ikki kishi edik biz. Gap so'zidan ma'lum, o'zi tutishidan ma'lum. Keyin mana sal g'ururimga tegdi. Keyin aytdimki, sizlarning ota-bobolar qurgan ham imoratlar bormi o'zi? Men ko'rmayotman biror joyda. Yo, bir boshqa joyda shahar bormi aloqada bu yengimi desam. Yo, shu yerda yashaganmiz faqat. Xolasiz borib ko'rsataman dedi. Kalnapurdan taxminan bir 35-40 km chetga chiqdik. Borib ko'rsatyapti, turistlar hammasi o'sha yerda. Yog'ochdan qurilgan kichkinagina qishayib turgan bir imorat. Ichkarisiga kirdik. Aytdim, boshqa bu yerda bir kishiga bir yangilik, bir qiziqarli narsani ko'rmadim men dedim. Bir arxitekturani ko'rmadim. Men sal qattiqroq yuragiga tegadigan qilib gapirdim-da. U sal jahli chiqdi. Dedi-ki, nima, bizani kecha o'rmondan chiqqan deganday o'ylayapsizmi dedi. Men shunaqa tushunchadaman dedim. Shu bilan u meni bir ovqatlanishga taklif qildi. Shunda ovqatlanib o'tirib, unga men o'z butdan olib borgan juda bir ajoyib yaxshi qog'ozlarga ishlangan rangdor bizi Buxoro, Samarqand, Xorazm arxitekturalari to'g'risidagi kitob sovg'a qildim. Do varoladi, qiziqib ketdi. Nechinchi asrda qurilgan? Hayron bo'lib qarab turibdi-da. Bu sizlarnikidami? Ha, bizlarnikida. Shundan keyin menga bo'lgan munosabat o'zgardi. Shorinda so'ramoqchi edim. O'zbek naqoshlik maktabining o'ziga xosligi, yutug'i nimada deb o'ylaysiz? Balki kamchiliklari ham bordir. Masalan, mana Qozog'istonni olaylik. Ularni xalq amaliy san'atchi deb sodda biznikiga nisbatan olganda-da. Chunki men Qozog'istonda naqshlarni qilganimda ularni ornament tarafidan qiziqdim. Chunki asosan kigizlarda ishlashgan, o'tovlarda ishlashgan. Chunki ular bir joyda turishmaganda endi, biror joyda o'tirorlik bo'lmagani uchun ularda arxitektura rivojlanmagan.
O'zingiz esa qaysi mamlakatning naqqoshlik maktabiga yuksak baho berasiz? Masalan, Hindiston, Eron, Pokiston qo'l mehnati o'ta juda rivojlangan. Tojimahalga qarab ketyapmiz biz, ko'pchilik bo'libdi. Yonimda hali bir Abdurashid aka degan yigit, u matoga gulbosh bo'yicha ustamiz edi-da. Endi Tojimahalni kinolarda, jurnallarda, fotolarda ko'rganman endi. O'ta sal-pal his qilganman-ku. Endi do ketayotganini ko'rib aytib kupil sal qotib qolgan ekan-da, desa Abdurashidga uyalyotdim gapirishga dedi. Menga shunaqa taassurot qoldirdi-da endi. Lekin kamchiligini ko'rdingizmi? Menga shu qo'yilgan butun umuman turibdi bino. Ben de şuna kaksı buldum. Yani şuna mümkün değil de, şun çöyle bir kodda bir arkitektörü şu payıda kıyarmış anı de. Kupıl nispeten o günde ben gelsem kodda rahat tüyüldü de. Yani. Abdurashid aka beterli ki, ya siz dedik hayal ki ya nasıl yaparız. Ben üyeli türüdüm yaparışke çünkü etrafta adamlar var dedi. Hindistan'da mesela Samarkand'a okşaka arkitektörler cöyleşkenleri var. O şey keramik eminden kılınan işler. Yani o tıkalıgın lanın aklını yanlışlar. Yani apa narsaga hatta bir misal keltirey. O zaman apa kibde ayol turptu de, çırağlı bir güzeldi. Bu niye kulağıga çırağlı güzel narsa ilgendiydi. O takşınaka bir güzelliği yaratılgendi. Aytingchi, qanday insan naqqosh bo'la olmaydi? Sabr taqatsiz adam. İjod jarayonida sizni nima asabiylashtirishi mumkin? Mesela qiladigan işimge birinci de müddet koyulsa. Yok olsa atrofumda adamla mesela fikirlaş kabiliyeti pas bulsa gidip asabilleşemem. Qanday hislatingiz sizge daim pand beradi? Hayal parasligim. İşten mamnunligingiz ne? Qanday ifodalaysiz? Bizani işlerini kopi şipte bo'ladi de tepede. Mesela bitkenden keyin polni tozalangandan keyin polga shuni yotib olasiz de shipni endi tomosha qilib yotganda endi buni tushuntirib bo'lmaydigan bir ajoyib xislat paydo bo'ladi. Shogirdlaringizga qaysi gapni doim uqtirasiz? Shoshilgan ish hech qachon yaxshi chiqmaydi. Ilhomni qayerdan izlaysiz? Ilhom har doim kelavermaydi, asosiy xursandchilik paytingizda. Armoningiz bormi? Shu bugundagi xalqi orasidagi obro'yi, mana shularni ota-onam ko'rmaganidan juda afsuslanaman. Vaqtni ortga qaytarish mumkin bo'lganida yana qanday hunarni egallagan bo'lardingiz? Naqqoshlik bilan birga tasviriy san'atni ham rivojlantirgan bo'lardim. Hayotdagi shioringiz? Har doim ijod qilish va baza qilib yashash. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni naqqosh Anvar Ilhomov. Har bir sayoh o'z safarlaridan esdalik uchun biror bir buyum olib keladi. Qiziq, sizdek kasb egasi esa o'z safarlaridan qanday suvenirlar olib kelishga odatlangan? Muzika asboblarini kolleksiya qilib yig'aman. Bundan tashqari o'sha qadimiy pichoq, qilich, xanjarlar shuni yig'ishga harakat qilaman. O'shaning uchun qatga borsam birinchi qiziqadigan narsam arxitektura, uni bezaklari, chunki mening kasbimda udi. Ondan tashqari qaytib o'tganda ko'pchilik o'yiga agar sovg'a salom olib kelsa, men sovg'a salom o'rniga o'sha narsani olaman, chunki yonimda pulimgadi. Masalan, Malazada qiziqib so'radim-da, sizlar shu musiqa asboblarini ko'rsatsanglar, chunki men dedim, shunga qiziqaman. Hatto musiqa asboblari ham juda chegaralangan ekan. Ularda albatta barabanda endi. Undan boshqa narsalarni ko'rmadim, qidirib topolmadim-da. Mesela Arabistan'a borganda, Saudi Arabistan'da. O'sha Ariyotni qaytishda men aytdimki, menga bir narsa kerak edi, shuni olib ketmoqchi edim, desam. Nima kerak? Menga ut kerak dedim. Yaxshi ishlangan ut kerak. Utni oldim. Utdan juda ko'p narsa olib kelganman, chaladan narsalar, alqonlarniki bor. Hindlarniki bor. Chunki qiziqamanda bu narsaga edi. Biz yoshligimizda gitara chalishni o'rganganmiz edi. Lekin atrofdagi qariyalar albatta urushishardi. Ey, sen rubob chalishni o'rgangin, tambur chalishni o'rgangin, balobomni o'rganishganmi? Endi keyinchalik tushundim, farqi yo'q ekan o'zi aslida. Lekin niyatim bor. Yaqinda o'ydiklarga aytsam kulishdi. Menimcha hech narsaning kechi yo'q. Mana 72 yoshdamiz.
Baytın dutar çalışı örgülmekçim. Xorijliklarni mamlakatimizda tez-tez mehmon qilib turasiz. Sizningcha ularni sharqona hayotimiz, qadimiy san'atimiz faqat qiziqtiradimi? Biz Ariyotdan ikkita arab samolyotda birga Toshkentga uchib kelyapmiz. Men aytdimki, samolyot yerga qo'ngandan keyin iloji bo'lsa, bizni o'yda bir bela choy ichsak dedim. Ular rozilik berishdi endi. Albatta, men o'yga qo'ng'iroq qilib aytdim. Bir hovlimizda suv bor. Shuni oldiga joy qilib qo'yinglar dedim. Ula tor o'yga kirishdi da aytishdiki bu suv vodoprovoddan kelyaptimi dedim. Aytdim, "Ay, vodoprovoddan kelyapti. Mana ichib ko'ring" dedim. Sal shonqiramaguncha o'zim bitta ichdimda, keyin yana berdim. Muzdek suv edi haligini ichdi. Juda shirin ekan suv edi deydi tarjimonchi orqali. Endi dedi, "Bu suv dedi uval bo'yotdi" dedi. Agar dedi dengiz bo'yida o'tirsangiz bir tomchi suvni uval qilmagin degan bizda hadis bor dedi. Men aytdimki, bizni joylashgan joyimiz Alloh shunaqa bir joy berganki dedim. Bulutlar keladi, bizni tog'ga taqaladi dedim. O'ta yomg'ir bo'ladi dedi, suv bo'lib dedim, shimolga qarab ketadi dedim. Shimoldan yana bulut bo'lib keladi dedim. Bu yerda dedim, yana yomg'ir bo'lib tushadi, suv ketaveradi. Bu tog'dan kelayotgan suvlarimizni ichsangiz bo'lib, bu ham mayli, hali biz sizni tog'larga olib boraman, ko'rsataman dedim-da. Endi bular juda hayratga tushishdi. O'zbek inson bilan suhbatlashayotganda men aytdim, "Arablarni ko'p olib kelasizmi O'zbekistonga?" desa, "Olib kelishaman, olib kelaman" dedi. Bular qanaqa taassurotda desa, o'tdiklar so'rar ekan undan. "O'zbekistonda qanaqa yashayotgan ekan?" desa, "Bilasanmi?" dedi. "Bitta kranimda burasang qaynoq suv tushadi. Bitta kranimda muzdek suv tushadi. Muzdek suvni shunday ichsang, shunaqa ichasa mazza qilasiz. O'sha bilan mashinasini yuvadi, agarotini sug'aratsa, bo'lishi mumkin emas dirka. Bo'lishi mumkin emas dirka. Mo'jiza. Mo'jiza. Siz Imom al-Buxoriy, al-Farg'oniy, Bahouddin Naqshband kabi alomalarimizning yodgorlik majmualariga ham qo'l urgansiz. Bu ijodkor insonga juda katta mas'uliyat yuklaydi deb o'ylayman. Uning ruhiyatiga ham ta'sir qilsa ajab emas. Ushbu majmualarda ijod qilganingizda u yerdagi ijobiy energiyani o'zingizda his qilganmisiz? Chillaxonaga kirib o'tirib niyatli qilingan. O'sha niyatlarning hammasi ijobat bo'ldi. Sana berishim mumkin. Hammasini. Shu xorijiy mamlakatlarga chiqib, xorijiy mamlakatlarni ko'radigan menda ham kun bormikan degan narsalar bo'lganda endi xayoldan o'tgan. Qani endi chiroyli menda ham o'yin bo'lsa, zo'r, aqlli, xushli o'g'illarim, obro'li, e'tiborli bo'lsa, nevaralariga bo'lsa, hammasini Xudoga shukr tiyimda chiroyli mashinalar bo'lsa, dedim, Xudoga shukr, o'sha yerdagi chillaxonada o'tirib tilaklarimni hammasi amalga oshdi. Siz 100 dan ortiq me'moriy inshootlarimizga zeb bergansiz, nafaqat mamlakatimizda, balki xorijda ham. Shular orasida qaysi ijod mahsulotingizni o'z tashrif qog'ozingiz deb bilib g'ururlanasiz? Temuriylar muzeyi. Chunki Temuriylar muzeyida shu hali ham achinaman, vaqt kam bo'lganligidan. Agar bundan ham ajoyib qilish mumkin edi.
Temuriylar muzeyini kılışke menge düşkende bizge berilgen vaqt jide ham qısqa edi. Çünkü 22 metr diametrli bumbazı içine tillamına uşa kundal qılıb, masalan uşa Samarqanddagi tillakorga digi texnologiya bo'yicha qiladigan bo'lsak, ulgura olmasdik biz. Bu muzeyni ochilishi kerak edi, vaqti bor. Shuning uchun qisqa vaqt edi. Men qidira boshladim nima qilish kerak. To'qimachilar saroyini qilganimda ancha tajriba oshgan edi o'tdi. Chunki o'ta tilla bilan qilishga hech xarajatimiz yo'q edi birinchidan. A bu o'ta tilla berilyapti. Susanni tilla berilyapti. Buni tezlashtirish yo'llarini qidira boshladim men. 22 metrlik kupol bo'lmagan-da endi. Bu Temuriylar muzeyi juda katta kupoldi. O'shaning uchun men 40 bo'lakka bo'ldim. Qo'qon ustalari, Marg'ilon ustalari bor, bu yerda Samarqand ustalari, Buxoro ustalari, hammaga kerakli odamlarni chaqirdik. Yanishmasam bir 25 tacha odam ishlayapti endi. Shu menga berilgan vaqt bir oy edi. 1,5 oy atroflarida bitildi. Bilasizmi, psixologlarning fikricha o'z ishidan mamnunlik insonni doim olg'a yetaklab, unga g'ayrat, shijoat, ilhom baxsh etar ekan. Shunday ekan, hali uzoq yillar mamlakatimiz inshootlariga ko'rk berasiz degan umiddamiz. Anvar aka, hunaringiz kabi go'zal suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga ham katta. Suhbat uchun salomat bo'ling.